Farzand uchun ota-ona oddiy bo'lmaydi. Otamizdan, onamizdan biz uchun ulug' inson yo'q. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, oddiy bir dehqon bo'lsa ham, siz olimu, shayxu, murattab qori bo'lasizmi, otamizni oldida biz ham hech kim emasmiz. Masalan, mani hozir shu yerga tepaga chiqarib qo'ydinglar. Sizlarga va'z aytyapman. Bir katta masjidni imomiman. Hammanglar menga qarab turibsizlar, suhbatimni eshityapsizlar. Sizlarni oldinglarda hurmatim bo'lishi mumkin. Lekin otamni oyoqlarini patagi emasman men. Farzand shunday deb bilish kerak. Ota oyog'ini patagiga ham to'g'ri kelmaydi farzand. O'zini shunday kamtar tutish kerak. Otam, onam deb yursanglar yigitlar kam.